Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Fikrat tahlili dasturining navbatdagi soni efirda. Studiyada doimiy ekspertimiz, fikrat tahlilchisi tarixchi Ixtiyor Esonov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ixtiyoriga xush kelibsiz. Demak, bugun Ukrainaga g'arb tomonidan berilayotgan F-16lar haqida juda ko'p aytilyapti. Undan tashqari boshqa qurol-yarog'lar ham aytilyapti. Lekin biz bilamizki, Rossiya ham bu borada kambag'al emas. Va Rossiyaning o'z qurollari bor, sobiq ittifoqdan qolgan qurollar va keyinchalik rivojlantirilgan, yangilangan qurollari ham bor. Demak, Ukrainaga berilayotgan F-16lar haqida gapirilar ekan, biz Rossiyaning havo hujumidan mudofaa tizimini eslab o'tishimiz kerak. Ixtiyor aka, bu mavzuga yuzlanishimizga sabablardan biri o'sha F-16lar bo'lsa, keyin o'z vaqtida Turkiya S-400larni sotib olgandi. Shu Rossiya havo hujumidan himoya tizimi hisoblangan S-400 ni sotib olgan va Amerika bunga shu darajada qarshi bo'lgan ediki, ammo Turkiya bundan qaytmadi. Turkiya bundan qaytmadi, sotib olib o'zida o'rnatdi bu narsa. Endi qaysi maqsadlarda o'zi biladi, lekin bundan qaytmadi. Va S-400lar maqtalgan va hatto Rossiyada S-500lar bor deyiladi. Endi qolgan masalalar sizdan eshitamiz. Assalomu alaykum. Birinchi navbatda umuman PVO, ya'ni havodan mudofaa kuchlari yoki qo'shinlari haqida bir tasavvurga ega bo'lsak, bu nima degani o'zi? PVO bu o'sha havodan mudofaa kuchlari ikkiga bo'linadi. Buni bilib olishimiz kerak. Eng yirigi albatta quruqlik qo'shinlarining tur ichidagi o'sha PVO havodan mudofaa kuchlari hisoblanadi. Umuman quruqlik qo'shinlari tarkibidagi mana shu havodan bo'ladigan hujumlarga qarshi qo'shin turi, birinchi buning vazifasi albatta quruqlik qo'shinlarining o'zi, ya'ni o'sha armiyasini, undan tashqari harbiy va fuqarolik obyektlarini, flot bazalarini, aviatsiya bazalarini va umuman barcha turdagi qo'shinlarni, shuningdek texnika va zaxiralarini dushmanning havodan bo'ladigan hujumidan himoya qilish tizimi hisoblanadi. Demak, armiyani, uning dislokatsiya qilayotgan joylarini, umuman operatsiyalarni ta'minlash va havodan bo'ladigan dushmanning raketa hujumlaridan himoya qilish tizimi bu albatta o'sha PVO. Ammo shuningdek biz bilib olishimiz kerak, ikkiga bo'linadi havodan hujum mudofaa tizimi. Mana birinchisi o'sha qo'shinlar va umuman nimalar muhofazasi bo'lsa, ikkinchisi havo kosmik kuchlari, ikkiga bo'linadi. Havo kosmik kuchlari. Ya'ni havo kosmik kuchlari mamlakatning ichkarisi, mamlakatning ichkarisidagi asosiy obyektlar va nima deydi, davlat rahbariyati o'tiradigan alohida o'sha obyektlarni himoya qilish vazifasi albatta havo kosmik kuchlariga yuklangan. Ya'ni o'sha ikkiga bo'linadi. O'sha birinchisi havodan mudofaa tizimidagi tizim, ikkinchisi havo kosmik kuchlari. Ya'ni havodan mudofaa kuchlari quyidagi vazifalarni amalga oshiradi. Birinchisi havodan mudofaa tizimida jangovar navbatchilik qilish. Ikkinchisi havodagi raqib kuchlarini razvedka qilish va o'zi himoya qilayotgan qo'shinlarni havo hujumidan ogohlantirish. Ya'ni havodagi raqib kuchlarini razvedka qiladi, osmondan nima xavf kelishini va pastdagi o'zini qo'shinlarini doimo o'sha havo hujumidan ogohlantirish vazifasi. Uchinchisi havo hujumiga o'tgan raqibning qurol turini yo'q, qurol vositasini yo'q qilish. Ya'ni osmondan uchib kelayotgan vositani yo'q qilish. Va to'rtinchisi raketa mudofasiga qarshi qurollar bilan harbiy harakatlarda qatnashish. Mana shu vazifalarni PVO o'z ichiga oladi. Demak, PVO qo'shinlari tashkiliy qismi, albatta uni ham tashkiliy qismi bor, ya'ni harbiy boshqarmalar organiga, qo'mondonlik punktlariga, zenit raketa, ya'ni raketa artilleriyasi deyiladi. Shuningdek, radiotexnik birikmalarga, harbiy bo'linmalar va qismlarda tashkil qilingan. Ular raqibning havodan bo'ladigan hujumlarini, ya'ni qancha balandlikda, balandlik diapazonlarida to'sish, ushlash va urib olish va hokazo.
Ya'ni bu ham bir necha turga bo'linadi. Masalan, kichik masofada 200 metrgacha, undan tashqari kichikdan o'rta masofagacha 200 dan 1000 metrgacha va o'rtacha masofa 1000 dan 4000 gacha va katta balandlikda 4000 dan 1200 4000 dan 12000 gacha va undan keyin stratosfera 12000 dan yuqoridan xavf soladigan uchish vositalariga qarshi mo'ljallangan mudofa tizimi. Havo mudofa qo'shinlari yetib borishi, mo'ljalga olish, aniq nishonga urush uchun mo'ljallangan zenit raketalari bilan qurollantiriladi. Zenit artilleriyalari bilan, zenit zambarakli raketa komplekslari, sistemalari bilan, ko'chma zenit raketa komplekslari bilan ta'minlangan. Ular turli xil masofalardan raqib havo hujumini albatta qaytarish qobiliyatiga qarab bo'linma va qismlarga ajratiladi. Ya'ni yaqin masofadan 10 kilometrgacha havo mudofa qo'shini, o'rtacha yaqin masofadan, ya'ni 30 kilometr havo mudofa qo'shinlari, o'rtacha uzoqlik 100 kilometrgacha va uzoq masofa harakatidagi 100 kilometr va undan yuqori havo mudofa qo'shinlariga bo'linadi. Havo mudofa qo'shinlarining mobil harakati, yashovchanligi, havo hududidagi nishonga olish parametrlarini kengaytirib borishi, vaqt reaksiyasini qisqartirib borishi, zenit raketalari va raketa artilleriya komplekslarining gabarit massasini ham kamaytirib borish usullari bilan borgan sari taraqqiy qilib boraveradi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni uzoqlikdan qancha uzoqdan kelayotgan o'sha raqib raketalarini ushlash va uni borgan sari zamonaviy raketalar bilan ushlash va mana shunday usullar bilan u taraqqiy qilib boraveradi. To'g'ri aytyapsiz. S300, S400 va mana S500lar bekorga chiqqani yo'q. Umuman harbiy kosmik kuchlar ham bor. Bu eng zamonaviysi 2015 yil 1 avgustida tashkil topgan havo kosmik kuchlari bor Rossiyada. Bu albatta eng taraqqiy qilgan davlatlarda havo kosmik kuchlari bo'ladi. Uning vazifalari 3 turda. Ya'ni harbiy havo kuchlari, havo mudofasi va raketaga qarshi mudofa, kosmik qo'shinlar mana shu 3ga bo'linadi. Havo kosmik kuchlari keng spektrdagi vazifalarni bajarishni o'z bo'yniga olgan. Masalan, havo kosmos, ya'ni koinot qobig'ida raqibning havo kosmik hujumlarini qaytarish va yo'q qilish. Raqibning havo o'sha hujumidan, ya'ni havo kuchlari tomonidan davlatning yuqori mansabdorlari o'tiradigan strategik punktlar, ya'ni Kreml, ya'ni o'sha davlat rahbarlari o'tiradigan bunkerlar, punktlarni himoya qilish, undan tashqari harbiy boshqarmalarni himoya qilish, qo'shin guruh qo'mondonlik stavkalarini himoya qilish, undan tashqari administrativ siyosiy markazlar, bu oblast markazlari, umuman o'lka, respublika markazlarini himoya qilish, iqtisodiy sanoat tugunlarini, yirik zavod, fabrikalarini himoya qilish va mamlakat infratuzilmalariga beriladigan zarbalarni qaytarish va kontr, qarshi zarbalar berish vazifalarini o'z bo'yniga havo kosmik kuchlari o'z bo'yniga oladi. Shuningdek, raqibning oddiy va yadroviy vositalarini urib tushirish va yo'q qilish vazifasi. Potensial raqibning ballistik raketalarini bosh qismiga zarba berish vazifasi. Shuningdek, davlat obyektlariga agar hujum bo'lsa, uni qaytarish. Oliy bosh qo'mondonlik a'zolarini ballistik raketalarini o'zlariga qarshi, ya'ni o'zlariga qarshi boshlangan starti haqida o'z vaqtida va asosan aniq axborot bilan ta'minlash. Tasavvur qilasizmi, agar dushman haqiqatdan harbiy yadroviy qurollar bilan zarba bersa, mana shu harbiy havo kuchlari, harbiy kosmik kuchlar, havo kosmik kuchlari aniq informatsiya berish kerak davlat rahbariyatiga. Agar noaniq axborot beradigan bo'lsa, u bilmadim, u qanaqangi katta fojialarga olib kelishi mumkin. Aniq shu rostdan ham otdimi yo'qmi? Konkret javob berish kerak. 1962 yildagi bu haqda ko'rsatuv qildik, esingizda bo'lsa, suv osti kemasidagi o'sha sovet kapitani dunyoni yadroviy halokatdan asrab qolgan. O'sha
ya'ni nima deydi, mantiqan fikrlagan va razumna deydi-ku, aqlli fikrlagan. Agar o'sha yerda shoshma-shosharlik qilib ahmoqlik qilganda dunyo bilmadim qanaqa ahvolda bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun bu kosmik kuchlarga juda ham mas'ul vazifalar beriladi. Agar Rossiyaga koinot va koinotdan, ya'ni stratosferadan hatto xavf solsa, ya'ni dushman kuchlari xavf solsa, albatta mana shu dushmanni obyektlarini topish va topish uchun oldin kuzatish hollarida mana shu kosmik kuchlar ularni yo'q qilish vazifasini oladi. Shuningdek kosmik apparatlarni orbitaga chiqarish, harbiy sun'iy, ya'ni sputniklar tizimini boshqarish va qo'shinlarni kerakli ma'lumotlar bilan kosmosdan ta'minlab turish ham havo kosmik kuchlarining vazifasiga kiradi. Harbiy va ikki tomonlama sun'iy yo'ldosh tizimlaridan ularni uchirish va boshqarish vositalaridan va boshqa bir qator vazifalardan foydalanishni ham va tayyorgarlik ko'rishni ham aynan mana shu havo kosmik kuchlariga yuklangan. Umuman Rossiya havo kosmik kuchlarining qo'mondoni meni qiziqtirdi shu odam Afzalov Viktor Musafirovich. Ya'ni tatar kishi asli kelib chiqishi o'zimizdan turkiylardan 1968-yil 9-iyun kuni Qrim oblastining Simferopol rayoni Ukromnaya qishlog'ida tug'ilgan. Bu eng Rossiyaning eng nufuzli havo kosmik kuchlari rahbari, qo'mondoni. Rasmiy ham bo'lsa qo'yib yuboring, mana shu kishi 1985-yilda harbiy xizmatda bo'lgan bu kishi va 1989-yili Pushkindagi PVO, ya'ni harbiy mudofa o'sha qo'shinlari radioelektronika oliy harbiy o'quv bilim yurtini tamomlagan. 2010-yilda harbiy o'sha havo mudofa qo'shinlari harbiy universiteti, ya'ni Tver shahridagi harbiy universitetni bitirgan, undan keyin harbiy akademiyani tamomlagan. 2019-yildan general-leytenant Rossiya Federatsiyasini va 2022-yil 7-dekabrdan general-polkovnik. 2023-yil 20-oktyabrda havo kosmik kuchlarining oldingi qo'mondoni Sergey Suravikinning o'rniga Vladimir Putin prezident aynan mana shu Afzalov Viktor Musafirovichni tayinladilar. Tayinladi. Albatta bu odamlar ham o'sha ming afsus Ukrainadagi bosqinda va jinoyatlarda ayblanadi. Bu odamlarga ham sanksiyalar e'lon qilingan. Garchi o'zi Qrimdan bo'lsa. Qrimdan, o'zi qarang, Qrimdan o'sha o'zi tug'ilgan yerga. Bu urush qanday qarindoshlarni bir-biriga dushman qilib qo'ydi. Haq, bu Qrimda tug'ilgan, sal Qrimda qarindoshlari ham bordir hali. Albatta, bo'lsa kerak-da u. Hamma bo'ladi, qishloq ko'chib ketmaydi. Shunday, shunday. Rossiya Federatsiyasi quruqlik qo'shinlari havo mudofa qo'shinlari kuchlari bosh qo'mondoni esa Aleksandr Petrovich Leonov. Uni ham ko'rsatib yuboring. U kishi 1960-yilda Smolenskda tug'ilgan, Yarsova shahrida. Mana shu ikkalasi, Leonov bilan o'sha Afzalov ikkalasi Rossiyaning PVOsiga javob beruvchi asosiy figuralar hisoblanadi. Endi umuman tarixiga to'xtalamiz. Umuman Rossiya havo mana shu kishi, bu kishi PVOga javob beradi. Afzalov boyagi asli tatar kishi esa havo kosmik kuchlariga javob beradi Rossiya Federatsiyasini. Tarix uzoq, G'ayrat Xo'ja. Ko'pchilik mana hayron qolsa kerak, umuman Rossiyaning harbiy havo mudofasi, ya'ni PVOsi qachon shakllangan degan savol tug'iladi. Ko'pchilik o'ylasa kerak, SSR paytida bu shakllangan bo'lsa kerak, yo'q. Bu Nikolay II davrida, imperator Nikolay II davrida 1915-yil 1-jahon urushi davom etayotgan paytda Rossiya havo harbiy havo mudofasi PVOsi tashkil topgan. Ya'ni o'sha paytda general Alekseyev boshliq bo'lgan. Bu 1915-yili dekabrida o'sha hukumatning 368-chi buyrug'i bilan tashkil qilingan. U paytda havo flotiga o'q uzish uchun alohida 4 qurolli, ya'ni zambarakli yengil batareyalar shakllantirilganligi e'lon qilingan va o'sha havodan go'yoki o'sha
upayta endi boshlangandi-ku G'ayrat Xo'ja nimalar o'sha shu o'zi to'g'risini aytsam bir sizga savol bermoqchi edim. Nimadan himoya qilgan u Nikolay bir davrda deb. Nikolay 2 davrida. Ha, uzoqqa otadigan allaqachon flot, nihoyat uzoqqa otadigan zambaraklar yoki o'sha aviatsiya ham endi paydo bo'lgandi-ku. Ana shu haligi italiyaliklar Usmonli bilan urush boshlanganda o'zi aviatsiyani juda keng foydalanishni yo'lga qo'ygandi. Birinchi jahon urushida ham bu o'zi ko'zga ko'rindi aviatsiya bilan hujum qilish. Va boyagi PVO aynan ana shu uzoqqa otuvchi nimalarga qarshi, flotga qarshi va aviatsiyaga qarshi tashkil etilgan. Ammo bu sovet davrida baribir taraqqiy qildi, chunki Birinchi jahon urushidan keyin SSR, ya'ni 17-yil oktyabr inqilob davlat to'ntarishidan keyin bolsheviklar hokimiyat tepasiga keldi va keyinchalik sekin-sekin raketa shunoslik bilan bog'liq, rivojlanishi bilan bog'liq va SSR mana shu PVOni doimo takomillashtirib va kuchaytirib boradi. 1941-yilning kuzida SSRning o'sha paytda yagona havo mudofa tizimi mamlakat hududining harbiy va havo mudofasini ikkiga bo'ladi. 1958-yil 16-avgustida SSR mudofa vazirining 69-chi sonli buyrug'i bilan Sovet Ittifoqi marshali Radion Malinovskiy quruqlikdagi kuchlar tarkibida armiyaning yangi bo'limi, ya'ni quruqlikdagi kuchlarning havo hujumidan mudofa kuchlarini tashkil qilishda tashabbuskor bo'ldi va mana shu kuchlar PVO tashkil topdi. SSR payti 1958-yil avgustda mana shu PVO quruqlik kuchlari tashkil topgan. 1997-yilda endi Rossiya Federatsiyasi Sovet Ittifoqi tarqab ketgandan keyin havo hujumidan mudofa kuchlari rahbarligini takomillashtirish maqsadida quruqlikdagi kuchlar harbiy qismlar, harbiy bo'linmalar va dengiz flotining qirg'oq kuchlarining havo hujumidan mudofa kuchlariga, havo raketa kuchlarining harbiy qismlari va havo hujumidan mudofa bo'linmalari, shuningdek havo raketa kuchlarining tuzilmalari va harbiy qismlari alohida tashkil qilingan va bu hammasi bitta boyagi havo kuchi, ya'ni PVOga bo'ysundirildi. Ya'ni Oliy bosh qo'mondonning havo mudofasi zaxirasi ham tashkil qilingan, Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarining harbiy havo mudofasi kuchlariga birlashtirildi. Rossiya qurolli kuchlarida harbiy havo mudofasi har yili 26-dekabrda bularning bayrami nishonlanadi. Rossiya Federatsiyasi mudofa vazirining o'sha 2007-yildagi 50-chi sonli buyrug'i bilan umuman mana shu kuni nishonlanadi. Endi o'sha Rossiya osmonini qo'riqlashda, ya'ni Zenit raketa kuchlari kuni albatta bu kunni nishonlaydi Rossiya doimo. Qiziqarli faktlarni keltiramiz. Ya'ni umuman Rossiya SSR va Rossiya PVOsi qanday taraqqiy qilib borgan? Rossiya qurolli kuchlarining muzeyi bor. Mana shu muzey agar nimada Moskvadagilar bo'lsa, albatta bu muzeyga borib ko'rishlari mumkin. Bu yerda SSR va umuman o'sha Sovet tarixining Zenit raketa kuchlari nimalari bor. Bu yerda o'sha raketalarning maketlari yoki o'sha nimalari muzeylarda albatta ko'rish mumkin. SSR qurolli kuchlarining birinchi Zenit raketa tuzilmalari boya aytib o'tdik, o'sha Malinovskiy ministrligi davrida tashkil qilingan va 1950-yillardan mamlakat havo hujumidan mudofa kuchlariga yangi raketa texnologiyalarini joriy etish boshlanishi bilan paydo bo'lgan. Dastlab Moskva, qarang, dastlab qayerni himoyaga olgan sovetlar? Albatta poytaxt Moskvani. Poytaxt Moskvani havo mudofasini ta'minlash uchun ishlab chiqarilgan birinchi raketa S-25 Berkut, ya'ni Burgut. S-25 Berkut birinchi mahalliy statsionar Zenit raketa tizimi bo'lgan. 1955-yilda rasman qabul qilingan mana shu o'sha boyagi Moskvani himoyaga olish 1955-yilda rasman qabul qilingan. Bu qurollar taxminan 3 dan 25 kilometr balandlikdagi har xil turdagi havo nishonlarini otib olishi mumkin bo'lgan. O'sha paytda ham yomon emas. 3 dan 25 kilometr tepadagi raqibning, dushmanning aviatsiyasini yoki bironta raketasini urib olishi mumkin edi.
Sovet zenit raketa tizimlaridan birinchi jangovar foydalanish, ya'ni jangda birinchi marta qo'llash raketalarini, sovet raketalarini 1959-yil 7-oktyabrda, buni qarang, qaysi osmonda? Xitoy osmonida SSR birinchi marta o'zining raketasini sinab ko'rdi. Jangovar sinab ko'rdi. Ya'ni bu degani poligonda sinov emas, bu balki jangovar holatda sinab ko'rgan. Bu qanday bo'lgan? 1959-yil 7-oktyabrda Xitoy osmoniga o'sha paytdagi Tayvanning RB-57, ya'ni yuqori balandlikda uchuvchi razvedka samolyoti kirib kelgan. Hayrat Xo'ja. Pekinga, Xitoy osmoniga Tayvanning samolyoti kirib kelgan. O'sha gamindanchilar, bilasiz, Tayvanga qochib o'tganda va Xitoy bilan sovuq urushda, endi Xitoy bilan urushyapti ular va razvedka qilishga bemalol aylanib yuribdi samolyoti, Tayvanning samolyoti. Va ana shu yerda boyagi Tayvanning samolyoti Pekin yaqinida S-75 sovet raketasi tomonidan, qarang, 20600 metr balandlikda urib tushirilgan. 20600 metr balandlikda urib tushirilgan. Ular hayron, qanaqasiga bu? Shu paytgacha bemalol sayr qilib yurgandik. Birdaniga urib tushirilyapti. Hamma shokda, Xitoylar, Tayvanliklar. Ushbu epizod tarixda birinchi bo'lib samolyot, qarang, birinchi bu epizod samolyotni raketa bilan urib tushirilgan birinchi epizod dunyo tarixida. Birinchi marta shunday bo'lishi. Ya'ni zenit boshqariladigan raketa tomonidan yo'q qilinishi edi. Ammo o'sha paytda maxfiylikni saqlash uchun albatta bu Tayvan, endi Tayvan ham dunyo hali tushunmaydi-ku bu qanday urib tushirilgan bo'lishi mumkin 20000 metrda. Va sovetlar ham, Xitoy tarafi ham buni jangovar samolyot bilan urib tushirdik deb beradi axborot. Ya'ni raketa bilan emas, maxfiylikni saqlash uchun. Bunaqa raketa yo'q hali. Umuman raketa haqida gap so'z ham yo'q. Buni qiruvchi samolyot bilan urib tushirildi degan axborot beriladi. Sovet ittifoqida S-75 ning birinchi jangovar ishlatilishi, qarang, oradan biroz o'tib, bekorga aytilmaganda bu o'sha Xitoyda. Agar aytilganda balki amerikaliklar bemalol kirib kela olmasdi Sovet ittifoqi hududlariga. Amerikan strategik boyagi razvedka samolyotlari bemalol sayr qilib yurgan SSRda. Kirib, suratlarga olib bemalol. 1959-yilning 16-noyabrida o'sha paytda endi Stalingrad, hozirgi Volgograd hududida bo'lib o'tadi. Ya'ni 28000 metr balandlikdan uchayotgan Amerikaning razvedka aerostati, balon aerostat bor-ku. Amerikaning o'sha, qarang, 28000 metrda uchayotgan aerostatni, ya'ni sovetlarning boyagi kompleks raketasi bilan muvaffaqiyatli urib tushiriladi Amerikaning aerostati. Stalingrad va Volgograd osmonidan. Volgogradga kirib keladimi? Ular bemalol uchib yurgan, nimagacha Moskva, Kamchatka xohlagan joyda Amerikan samolyotlari. Tasavvur qiling, 59-yil urib tushiriladi. Demak, 45dan 59 gacha bo'lsa, u amerikaliklar bemalol 15 yil aylanib yurib, kirib yurgan bemalol. Uni hali bu topilganida bu endi aniq urib olingandan keyin topib bilinadi-ku. Urib olmaguncha qayoqdan bilasan, nechta o'tgan, nechta o'tmaganligini. Qiziq. Shuncha ular dag'dag'a qildida, Sovet ittifoqini atom bombalar bilan yop qilib tashlaymiz deb. Demak, shunga imkoni ega bo'lganda. Yana bitta katta shov-shuvli hodisa bo'ladi. Hali amerikaliklar tushunmayapti. Bu endi bu ham bir tasodif bo'lsa kerak deb o'ylashyapti va ular hali davom etyapti Sovet ittifoqiga sayr qilishni. 1960-yil 1-mayida bu juda ko'p filmlarda ham, juda ko'p asarlarda ham bu yoritilgan bu voqealar. Amerika Qo'shma Shtatlari havo kuchlari kapitani Francis Garry Powers tomonidan boshqarilayotgan, qarang, U-2 razvedka samolyoti, bilasiz, U-2 degan samolyoti bor. Svirtlovsk osmonida, bu Yekaterinburg, hozir Ural, o'ylab ko'ring, u balki Moskva tomonga uchayotgan bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Svirtlovsk osmonida S-75 Divina degan sovet majmua raketasi bilan urib tushiriladi. Divina. Uchuvchi parashutdan tashlaydi o'zini, ya'ni katapulta bilan amerikalik uchuvchi va albatta ular qo'lga olinadi. U qo'lga olinadi. Powers qo'lga olindi. Shuningdek, boshqa yana bir amerikalik uchuvchi Frederick Prior ham sovet razvedkasi tomonidan u ham qo'lga olingan edi
Ve bilasiz mashhur film ham bor bu haqda. Ana shu ikkalasi Powers bilan Prior keyinchalik sovetlarning mashhur razvedkachisi Rudolf Abelga almashtiriladi. Mana kinosida ham bor, ko'prikdan olib kelib Abelga haligi sovet razvedkachisini mana amerikalik uchuvchilarga almashtirib olinadi. Ana shu Amerikani urib tushirilgan samolyotlari hozirgi kunda aynan mana shu havo PVO muzeyida nimada saqlanadi, zalda. Mana shuni agar borib bemalol shu muzeyda ko'rishlaring mumkin. Amerikani o'sha samolyoti Rossiyadagi mana shu muzeyda saqlanadi. Shuningdek 1960-yilning 8-iyulida ham SSRning havo mudofasining zenit raketa kuchlari qo'mondoni lavozimida o'sha mamlakat havo mudofasi kuchlari bosh qo'mondoni idorasi tarkibiga kiritilishi bilan mana shu kun mana qarang muzeyda saqlanishi mana shunday samolyotni urib olgan qoyil qolish kerak. Sovet zenit raketa polki, ya'ni shtab 2-4 bo'linma, texnik bo'linma, moddiy ta'minot rotasi, ta'mirlash rotasi, boshqaruv va razvedka batareyasidan iborat bo'lgan. Ko'ryapsizmi? Zenit raketa polk, shtab 2-4 gacha bo'linma, texnik bo'linma, moddiy ta'minot rotasi, ta'mirlash, ya'ni remont rotasi va boshqaruv va radar, ya'ni radiolokatsiya razvedka batareyasidan iborat bo'lgan. SSRda qabul qilingan birinchi uzoq masofali havo mudofa tizimi S-200 deb atalgan. S-300 ham hali yo'q edi. Uning nomi Angara, 3ta turi bo'lgan: Angara, Angara, Vega va Dubna. Mana shu 3tala nomda S-200 sovet raketalari bo'lgan. Ularning masofasi albatta modeliga qarab 160 kilometrdan 300 kilometrgacha tashkil qilgan. Mana shu S-200. Bu yomon emas. Juda uzoq o'sha paytda. 160dan 300 kilometrgacha. Sovetlar albatta o'zlarining raketalarini Vietnam urushida ham albatta bunga harakat qildilar. Vietnam urushiga ham yetkazib berishga. Zenit raketa tizimlari 1964dan 1975-yillar oralig'ida Vietnam urushida ham katta rol o'ynagan va o'sha Vietnam, ya'ni Sharqiy Osiyo Respublikasi hududida Amerika havo hujumini to'xtatishga albatta muvaffaq bo'ldi. O'zi Vietnamda Vietnam xalqi bekorga yutib chiqqani yo'q. Endi xalq ming jasur, ming bo'ysunmas bo'lgani bilan agar qurol berilmasa, unaqa xalqlar bar yengish qiyin. Mana hozir o'sha Falastinda, mana Ukrainada bo'layotgan urushlarda agar yuqori darajali qurollar yetkazib bermasa, yengish qiyin. U qudratli davlatni yengish oson emas. Ularga yaxshi kuchli qurollar bersagina yenga oladi. Vietnamga albatta o'sha paytda SSR juda katta yordam berdi. Nafaqat SSR, Xitoy Xalq Respublikasi ham. O'sha paytda S-75 zenit raketa tizimidan 95tasini bergan. Buni tasavvur qilavering, Sovet o'sha Vietnam PVO'sini Sovet raketalari ta'minlagan. Amerikani yutqizishi ham o'zi aslida mana shundan edi. Ko'plab samolyotlar urib tushirilavergandan keyin AQSh Vietnamda yutqizganligini tan oladi keyinchalik. Ya'ni talofatlar ortib ketdi-da. Agar talofat kam bo'lganda ular menimcha Vietnamdan hali beri chiqmasa kerak edi. Bugungi kunda zenit raketa kuchlari tashkiliy jihatdan Rossiya Federatsiyasi havo kosmik kuchlari, ya'ni o'sha VKS deb ataymiz, shuning tarkibiga kiradi. Hozirgi vaqtda Rossiya havo hujumidan mudofa tizimlari bugungi kunda G'ayrat Xo'ja Rossiyada S-300, S-400 zenit raketa tizimlari, shuningdek Panzer S-1, bu ham zenit raketasi va shuni komp, ya'ni ZRPS deb nomlanadi, zenitni raketni puskovoy stansiya. Turli xil havo nishonlarini, shu jumladan ballistik raketa kallaklarini yo'q qilishga mo'ljallangan. Ayniqsa mana hozir juda maqtalyapti S-500 kompleksi. S-500 kompleksini joylashtirishga Rossiya tayyorlanyapti. Mana ko'pchilikka tushunarli bo'lishi uchun Sovet Ittifoqi S-200dan voz kechib, uni o'rniga S-300 bilan to'liq o'zini armiyasini qurollantirdi. Putin Rossiyasi esa sekin-sekin S-300dan voz kechib S-400 bilan qurollantiradi. Hozir 70%
S-400 bilan qurollangan degan bayonotlar bor. Ammo 30% S-300lar turibdi. Ya'ni S-300lar hali 30%ni tashkil qiladi. Demak, Rossiya mudofaa tizimi hali to'liq obnovit qilmagan, yangilanmagan. Hali katta qismi baribir o'sha eski sovet raketalari bilan qurollangan degan xulosani berish mumkin. S-500 bo'lsa, bu hali juda oz, Hayrat Xo'ja. Buni bu endi, bu yaqindan boshlab qurollanishga kiritilayotgan raketalar. To'g'ri, bularni texnik xarakteristik xususiyatlari juda yuqori deb beriladi. Juda yuqori deb beriladi. Albatta, ko'pchilik mana tanqidchilar aytishi mumkin, qog'ozda-da u Putin Rossiyasi faqat qog'ozda maqtanadi. Lekin ammo bu buni to'g'ri tan olish kerak, ta'kidlash kerak. Xalqaro harbiy ekspertlar ham bu raketalarni yomon emas deb hisoblaydilar. Ba'zi birlari hatto bu eng kuchli raketalar ham, raketa nimasi tizimi havo PVOsidagi eng kuchli Zenit nimasi deb hisoblanadi. S-400, S-500lar. 2022 yil 24 fevralda Rossiya qo'shinlarini o'sha Ukrainaga bosqini, Ukraina harbiy bazalari va omborlariga qarshi katta raketa zarbasi bilan boshlangan, esingizda bo'lsa. Rossiyaga o'sha qurol, Rossiya qurolli kuchlari keyingi o'sha haftalarda, ya'ni o'sha boshida ana shunga o'xshash zarbalarni amalga oshirishda albatta davom etadi. Ya'ni o'sha mart, aprel oylarida juda qattiq o'sha raketa hujumlari bilan Ukrainani o'sha paytda o'qqa tutgan edi. Mana shu qurollarning yangi eng zamonaviylari albatta sinab ko'rildi deb hisoblaydi ko'pgina ekspertlar. 4-aprel kuni o'sha 2022 yili Amerika Qo'shma Shtatlari Mudofaa vazirligi Rossiya qurolli kuchlari 1400dan ortiq raketani ishlatganligini aytgandi. 2 oyda 1400 ta raketa otdi Ukrainaga degan xabarlar tarqagandi. Bu urushlar tarixidagi eng yirik harbiy operatsiya. Bu urush emas bu. Harbiy operatsiya deb nomlanyapti-ku. Agar shunday deb nomlasak, agar bu urush emas, harbiy operatsiya deb nomlasak, bu dunyo tarixidagi eng katta harbiy operatsiya bo'lib turibdi. Hazil ekanmi? 1 millionga yaqin askar allaqachon halok bo'ldi u yerda. 2 yil, 3 yil ichida. 2003-yil Iroq urushining dastlabki 3 oyida AQSh va uning ittifoqchilari xuddi Rossiya kabi Ukraina bilan urushdagiday havo ustunligiga ega bo'lgan. Va Iroqqa 400 ga yaqin taktik raketalarni otib foydalangan. O'sha paytda Amerika 2003-yil. Va o'zlariga tayinlangan maqsadlarga samarali erishishga muvaffaq bo'lgan edilar. AQSh samarali o'sha patriotlari bilan baribir yutuqqa erishgandi. Rossiya Federatsiyasi esa qurolli kuchlari Ukraina ustidan tez g'alaba qozonishga albatta umid qilgan, ammo asosiy maqsadlarga G'ayrat Xo'ja buni tan olish kerak, erisha olmadi. Rossiya taktik nimalarga erisha olmadi. To'g'ri, u Qrimni, o'sha Donbas, boyagi o'sha Luganskni egallagan edi, u urush boshlanmasdan oldin bu hududlar o'zi Rossiyaniki edi-ku, allaqachon 2014-yilda hal bo'lgandi. Ammo mana shu raketa, nima uchun bu gaplarni aytayapman? Chunki raketa boyagi havo kosmik kuchlari, havodan mudofaa kuchlarining bu yerda ustunligi bo'lganda Rossiya qo'shinlari allaqachon Kiyevni ham, menimcha Lvovni ham egallab bo'lgan bo'lar edi. Ammo bular na aviatsiyada, na raketa qo'shinlarida to'liq ustunlikka erisha olmadilar. Bu birinchi zarbalarning nishoni albatta o'sha paytda eski ko'rgandingiz, Xarkov, Kiyev va boshqa yirik shaharlar bo'lgan edi. Ukraina davlati qurolli kuchlari nazoratini saqlab qolishi va qarshilikni davom ettirishga muvaffaq bo'lganligini o'zi ham Rossiyaning harbiy mana bu harbiy mudofaa havo kuchlarining bu yerda yetarli muvaffaqiyatga erisha olmaganligini aytish mumkin. Albatta qimmatbaho qurollardan bunday sahiy foydalanish ehtimol vaziyatni noto'g'ri baholash bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Hammasini otib yubordi o'sha paytda esingizda bo'lsa, palapartish. Faqat shaharlarni ura boshladi haligi aholi yashaydigan asosiy maqsad Ukrainani harbiy strategik bazalari bo'lish kerak edi-ku. Asosiy maqsad Ukrainani floti bo'lish kerak edi. Aviatsiyasi bo'lish kerak edi.
Ammo ular bunga ana qila olmadi-ku. Moskva urushni tezda tugatishini albatta o'sha paytda kutgani aniq. O'z navbatida 20 yil oldin qit'alar aro ballistik raketalardan xalos bo'lgan va ko'p sabablarga ko'ra o'z rivojlanishiga sarmoya kiritish yoki uzoq masofali xorijiy qurollarni sotib olish imkoniga ega bo'lmagan Ukraina tez orada baribir g'arbning yordami tufayli ana shu Rossiyaning raketalar tizimiga yetarli javob bera oldi va bu yerda ham Rossiyani o'sha raketa qo'shinlarini ba'zi bir kamchiliklarini ham aytib o'tish kerak. To'g'ri, balki ba'zi bir ko'pchilik aytganiday Rossiya tarafdorlari gapirayotganda hali Putin ishga solmagandir. Juda ko'p yashirincha qurollar. Shunaqa gaplar ko'p-ku bizda. Endi. Ammo endi bu gapda, bu Shuhrat aka aytganda, bu ko'chadagi semitxonalik pistachi xotinlarning gapi. Ekspertlar esa unaqa fikrlamaydi. Rossiya asosiy raketalarini katta qismini ishlatib bo'ldi deyishadi. Endi 10-10 yillar davomida mana sovet davri tugagandan keyin raketa komplekslarini baribir yangilash ishlari Rossiyada bo'ldi. Buni tan olish kerak. Chunki mana bu S-400, S-500 loyihalari bu yangi loyihalar. Bu juda ham yangi loyihalar. Umuman o'sha S-400 va S-500 ni modifikatsiyalariga birinchi S-300 haqida gaplashsak, Hayrat Xo'ja, SSRni S-300 raketasi. Ya'ni favorit deb nomlangan S-300 bu hozir ham bor. S-300 hali tugagani yo'q. Hali Rossiyaning mana shu havo mudofa kuchlarining 30%dan oshig'i S-300lar bilan qurollangan, favorit bilan. Bu sovet davrida ishlab chiqarilgan zenit raketa kompleksi. To'g'ri, u 10 000 metr balandlikda va 75-200 km masofadan otilgan raketalarni tutadi va urib tushiradi, ya'ni urib tushiruvchi kompleksdir. Uning vazifasi yirik sanoat tugunlari, administrativ obyektlar, harbiy bazalar va boshqaruv punktlarini raqibning havo kosmik qurol vositalaridan ham himoya qilishga mo'ljallangan. Shuningdek, ballistik va aerodinamik nishonlarni mo'ljalga ola oladi. S-300 dunyodagi ko'p kanalli raketa tizimi sifatida paydo bo'lgan. Ya'ni 6 ta nishonga bir varakay 12 ta raketani yo'naltira olgan. Bu juda yaxshi raketa bo'lgan S-300. Hozir ham yaxshi raketa. Ammo texnik jihatdan u nima deydi, ustarevshi, eskirgan. Bular G'ayrat Xo'ja hammasi Almaz ilmiy ishlab chiqarish birlashmasida ishlab chiqarilgan. Men Leningradda bo'lganimda shu nimani oldidan 1-2 marta o'tganimda so'ragandimda Almaz Antey. Almaz Antey. Katta nima bordi endi, bahaybat bino endi bir necha 100 metr. Shuni oldidan o'tardik, Neva bo'yida joylashgan. Shunda men so'ragandim, bu nima bu? Mana shu tashkilot, bu zavod o'zi nima? Ha. Ya, bu Moskvadagi nimasi-ku. Zavodini ko'rib men hayron qolgandimda o'sha. Keyin shu yerda rus bolalar aytgandi, bu dunyoda eng kuchli raketalar loyihalashtiriladi, ya'ni quriladi deb maqtanib aytishgandi Almaz Antey. Bu yerda ishga kirsa bo'ladimi desam, yo'q, u yerga deydi o'zbeklar olmaydi. Lekin bari olishadi oxir oqibatda. Nimaga olmaydi? Bari biziklar oladi ishga. Chunki o'zlarida demografik ilmiy muammo bor. Zavodga olishmasa bir zavodni olamiz. Albatta, biz o'zimiz Almaz ilmiy ishlab chiqarish birlashmasida akademik Aleksandr Andreyevich Raspletin degan odam bo'lgan, bu sovet akademigi. Ana shu kishining nomida ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi bor. Almaz Antey konsern tarkibiga kiradi. Buni shtab qarorgohi Moskvada joylashgan. Konstruktor aynan Aleksandr Andreyevich Raspletin bo'ladi. Mana shu kompleks, ya'ni S-300 Raspletin tomonidan, ya'ni bosh konstruktor tomonidan, albatta bitta o'zi yaratmaydi hech qanaqa qurolni, ko'pchilik adashmasin, raketalar ham, bombalar ham u bitta odam yaratmaydi, u faqat rahbarlik qiladi va bosh konstruktor hisoblanadi. Uni qo'lida yuzlab olimlar ishlaydi va bitta raketa yoki nimani bitta ikkita odam yarata olmaydi, uni yuzlab minglab ilmiy xodimlar ishlaydi va uni yaratadilar, ya'ni yasaydilar. 1979 yilda S-300 ning birinchi jangovar polki navbatchilikka turgan. 79 yildan beri mana salkam 40 yil bo'ladimi?
yo hatto 40 yil. 40 yildan oshiq, demak, SSR va Rossiya o'sha havo mudofa kuchlari nimasida qurollanishida aynan S-300 navbatchilik qilib keladi. S-300. Xarakteristikasi albatta hozirgi raketalardan ancha qoladi. Maksimal uzoqlikka uchish masofasi 75 km. Shuningdek 90 graduslik sektorda mo'ljalga ola oladi. Jangovar harbiy qismi 143 kg-gacha, start massasi 1450 dan 1800 kg-gacha boradi. S-300 Zenit raketa kompleksi asosan Sharqiy Yevropa va Osiyo mamlakatlarining qurollanishiga, ya'ni armiyalari buni sotib olgan, mudofa tizimi sotib olgan, harbiy havo mudofasi. Masalan, S-300lar Ozarbayjon armiyasida bor, Jazoirda bor, Armanistonda bor, Belarusiyada bor, Bulgariyada, Vietnamda, hatto o'zimiz Tojikiston qo'shnimiz Tojikistonda, Eronda, Qozog'istonda, Xitoy, Kipr, Gretsiya, Suriya, hatto Ukrainaning o'zida ham bor. Xorvatiya, Slovakiya va tabiiyki Koreya Xalq Demokratik Respublikasi havo kuchlari mudofaasi tizimida bor bu qurol. S-300 o'zini qachon juda ham bir eskirganligini ko'rsatdi G'ayrat Xo'ja. Bu Qorabog' urushida, 2-chi Qorabog' urushida bu o'zini juda o'sha eskirganligini namoyon qildi. Va Ukrainadagi urushlarda, ya'ni endi Ukraina urush demaylik, ya'ni o'sha harbiy o'zini nomi bilan atasak, Ukrainadagi mana shu mojaroda aynan juda ko'p kamchiliklari sezildi S-300 ni. S-400, albatta S-400 bilan Rossiya hozirgi kunda S-400 asosiy mana shu raketa mudofa tizimida asosiy quroli S-400 Triumf. Kontrakt bahosi 625 million dollar bu S-400 ni. Qancha? 625 million dollar. Million bittasi. O'sha endi bitta tizimi. Endi ichida 4 ta mashina. Yo'q, endi yo'q, tushunarli, barib juda qimmat, juda qimmat. Turkiya 2.5 milliard dollarga Rossiyadan sotib olganligini eslasangiz kerak. 2.5 milliard dollar. Albatta Amerika Qo'shma Shtatlari albatta bunga qiyshaydi. Ya'ni bu rosa shov-shov bo'ldi. Shov-shov bo'ldi. Albatta 2.5 milliard dollar u hazirlagan pul emas-ku. Va yana ular nimadan qo'rqqan edi? Buni Turkiya havo hujumidan himoya tizimiga qo'shish kerak-ku, buni integratsiya qilish kerak. U yerda NATOniki ham bor. Ular qo'rqqan edi, Rossiya S-400lar orqali u yerdan ma'lumot olib chiqib ketib qoladi deb qo'rqqan edi. Shunday, shunday. Keyin Turkiya baribir endi quloq solmadi chimga. Aytdiki, qo'yamiz dedi, qo'ydi buni. Shunday. Boshlang'ich radar ushlash uzoqligi 600 km. Bu kompleks havodagi vositalarni juda yuqori uzoqlikda qarang. 40 N6Y raketalarini 380 km uzoqlikdan urib olish imkoniga ega. 380 km'dan urib oladi bu o'sha S-400lar. Undan tashqari g'arb o'sha 400 deyilishi ham o'sha kilometrga mos ekanda. Ha, shu. Yo, endi u menimcha o'sha modifikatsiyasiga mos bo'lsa kerakda. Mana 400 ni bekorga qo'ymaydi-da. To'g'ri, to'g'ri. U masofaga ham bog'liq. Masalan, mana 380 km'dan olasiz deyapti, demak taxminan 400 km'dan. Taxminan 400 shunday. Endi g'arb tahlilchilarining fikriga ko'ra, S-400 va Iskandar kabi raketaga qarshi mudofa tizimi va Bastion sinfidagi qirg'oq kemalarga qarshi komplekslar kabi tizimlar bilan bir qatorda g'arbda man qilingan hududga qarshi, ya'ni nima deydi, himoya hududiga qarshi hujum qila olish imkoniga ham ega bu. Ya'ni bemalol o'sha strategik nimalarga hujum qila olishi mumkin, NATOni ham va boshqa o'shanchumlar qo'rqar ekan. Albatta, albatta. Chunki hazil ekan emasda, u masofasi ham, uchish masofasi ham. Bu degani dushman qo'shinlarini A2 AD cheklangan hudud tizimlari radiusida ular qabul qilib bo'lmaydigan joyda zarar yetkazishi va xavfsiz joylashishi va harakatlanishi mumkinligini inobatga olish kerak bu raketalarni. Masalan, Britaniya jurnalisti, ya'ni jurnali Economics jurnalining yozishicha S-400 ning bitta batareyasi taxminan 200 million dollar turishini yozgan. Va bu jiddiy qurolligini hatto Britaniya o'sha Economics jurnali ham
jurnalistlari tan olgan mutaxassislari. 200 million dollar. 200 million dollar. Ha. Boya 600 nechdi bo'lsa. Ha, endi Britaniya jurnali S400 ni bitta batareyasini taxminan 200 millionga baholagan. O'zi shunaqa turadi deganda, rasmana bahosi. Bu endi hazil ekan emasda. 200 million. Ha, 200 million dollar. S400 ning asosiy o'sha ishlab chiqaruvchisi, ya'ni tuzuvchisi Almaz ilmiy ishlab chiqarish boya Almaz Ante. Almaz Ante. Bu ham konstruktor, endi konstruktori boshqa, endi Raspletin allaqachon vafot etib ketgan, o'sha S300 larning konstruktori, bosh konstruktori. S400 ning bosh konstruktori Aleksandr Alekseyevich Lemanski degan kishi bo'ladi. Bu kishi ham 2007 yilda vafot etgan. Lemanski. S400 ning qisqacha xarakteristikasi, ya'ni mo'ljalga qarab uchish maksimal tezligi 1 sekundda 4.8 km uchadi. Mana 1 deysiz, 5 km yetib. Ko'rmay ham qolar ekansizmi? 1 tasavvur qiling, 1 2 desangiz 10 km 9 km'dan oshyapti. Raketa yo'q. Raketa yo'q. Bu fantastik tezlikka albatta. Radarning instrumental diapazoni 600 km. Ya'ni o'zini himoya qilish diapazoni, ya'ni zonasining chegaralari 250 km. Xizmat muddati 15-20 yil. 15-20 yilda bu eskirishi mumkin. 15-20 yil xizmat muddati. Maqsadlari albatta, birinchi maqsadlari bu o'zi nima uchun ishlab chiqarilgan deb savol tug'iladi. Bu raketalar nimaga kerak? Bu birinchi navbatda dushmanning strategik aviatsiyasiga qarshi. Masalan, B1, FB111, B52 Amerikaning razvedkachi va bombardimonchi samolyotlari, masalan, Lockheed U2 samolyotlari, radar samolyotlari E3A, E2S, shuningdek taktik aviatsiyasi F15 va F16 larga qarshi ishlab chiqilgan. Urushi mumkin? To'g'ri, buni hali to'liq biz janglarda buni nimalarini ko'rmadik. To'g'ri, bu ba'zi bir joylarda S400 ni mana yangi mutaxassislarning aytishicha bu Ukrainada ba'zi bir provallarga ham ko'rindi-da, buni kamchiliklari ham ko'rindi, lekin bu degani hali u to'liq ishga tushdi degani emas-da. Bu bilib bo'lmaydi, bu F16 ni ham urib tushirishi mumkin. F16, lekin F Amerikada yangi umuman 5-chi pokoleniyasiga moslanmagan. Buni ham tan olish kerak. F35 larni ura olmaydi. S400 ura olmaydi, chunki bu F16 gacha mo'ljallangan urib tushirishga. Sistemaning tarkibi jangovar baza tizimi, ya'ni 40 R6 raketalari bilan, shuningdek S400 boshqaruv vositasi 30 K6E qurollari bilan mana shu jihozlangan. Jangovar boshqaruv punkti 55 K6E, ya'ni Ural 53-23 avtomobilida ham yuradi. Uralda Ural ajoyib avtomobil. 2 qavatli avtomobil. Aynan, haydovchilik guvohnomasini olishdi. Shunday. Mana shu avtomobilda topshirganmiz. Marsh Brasoklar bu. Endi mana shu Marsh Brasokda KAMAZda bo'lganmiz. Undan avval to'liq o'rganish Uralda bo'lgan. Endi ha, Ural olib yuratdi bu raketalarni. Ko'ryapsizmi? Endi buni nima deysiz? Bu mana shu Marsh avtomobillar. Ural. Endi bularning ham turli modifikatsiyasi bor. Shuningdek, radiolokatsion kompleks, ya'ni 91 N6E interferensiya, ya'ni pomeh deydik ruschasiga. Pomehga qarshi himoya o'sha nimasi bilan, panoramasi bilan, ya'ni radar bilan jihozlangan. Panorama radar bilan. 6 ta zenit raketa kompleksi maksimum 10 ta nishonga 20 ta raketani o'qqa ota oladi, o'qqa tuta oladi. Ya'ni S400 ko'p funksiyali nimaga ega, ya'ni RALS dedik-ku, 92 N6E modifikatsiyasi, radiolokatsion stansiya, radiolokatsion nimasiga ega. Uzoqligi 400 km va 100 ta nishonni bemalol nimaga oladi. Mana qarang, demak boyiga raqam aniq shu kilometrga ekan. Mana uzoqligi 400 km deyapti. 400 km. Demak to'g'ri. Demak o'sha raqam shunga bog'langan bevosita. Shunday, shunday. Odatda S400 kompleksi maxfiy samolyotlarga qarshi radar kuzatuvini, shuningdek ishlaydigan radar yordamida yoki ular radiolokatsion aloqadan foydalanishga harakat qilganida samolyotlarni aniqlash va
passiv elektron razvedka vositalarini o'z ichiga olishi mumkin. Endi har bir davlatning o'sha o'zini mashhur nimalari bor, ya'ni S-400 ga qarshi qanaqa raketalar bo'lishi mumkin degan, ya'ni dushmanda, raqibda bunga qarshi bir nima bormi vosita degan savollar tug'iladi. Buni ko'pincha Amerikani Patrioti bilan taqqoslaydilar, ya'ni solishtiradilar. Patriot endi vatanparvar, menimcha Amerikaning eng vatanparvar nimasi shu Patriot bo'lsa kerak. Amerikaning eng vatanparvar nimasi Patriot deb hazillashadi. Amerikaning S-400 ga qarshi tabiiy o'sha o'zini patrioti bor. AQSh o'z patriotini 29 yil davomida yaratgan. 29 yil ishlagan va 1959-yilda mana shu g'oya paydo bo'lgan. Chunki ballistik raketalar davri boshlanayotgan davr edi. Ya'ni aynan qarang, sovet samolyotlari urib tushirilishi bilan AQSh ham tushundiki, demak, u ham ballistik raketalarni rivojlantirish kerak. Va mana shunaqangi raketalarini rivojlantiradi. Bu AQShda General Electric kompaniyasi tomonidan aynan mana shu g'oya taklif etilgan. Va AQSh mudofa vaziri o'sha paytda McNamara ana shu hujumkor va javob beruvchi raketani ishlab chiqarilishiga ruxsat bergan. Patriot raketasini ishlab chiqarishiga ruxsat beriladi va Patriot o'sha 60-yillardan boshlab loyihalashtirib ishlab chiqarilgan. Bu S-400 ga qarshi qanday nimalar imkonlarga ega? Albatta, buning ko'rsatkichlari ancha nima deydi? S-400 nikidan past. Juda ko'p ko'rsatkichlarda bu S-400 dan qoladi. masalan, lekin shunday nimaki, Patriot Iroqda o'zini dastlab uncha ko'rsata olmadi. Ammo 2023-yilda eng qizig'i, hayratlanarlisi Rossiyaning Kinjal raketasini urib tushira olganligi hammasini hayratga soldi. Dunyoni hayratga soldi. Patriot Sputnik orqali boshqariladi. Ammo nimada S-400 dan xarakteristikasi juda ko'p joylarda orqada. S-400 38 yil davomida yasalgan. 38 yil, Patriot 29 yil davomida. S-400 aviatsiya orqali ham boshqariladi. U 5ta turli xil raketalar bilan ta'minlanadi. Va S-400 dunyodagi mana shu eng kuchli raketalardan bittasi deb aytiladi. Ya'ni fantastik o'sha ko'rsatkichlar bilan e'tirof etiladigan S-400lar. Ya'ni AQSh patriotlari bilan masalan taqqoslasak, qarang. Nishonga olish masofasi. Ya'ni AQShning patrioti bilan Rossiyaning S-400ini bir taqqoslab ko'rsak, nishonga olish masofasi, ya'ni ballistik nimasi. Patriotda 20 km. S-400da esa 400 km. Jiddiy farq. 20 barobar farq. 20 barobar S-400da bu. Men shu yerda solishtirish to'xtatamiz. Ha, shunday. 20 barobar. Aha, havodan kelayotgan raqib raketasini tutish tezligi Patriotda 2500 m/s. S-400da esa 4800 m/s. Ko'rdingizmi? Mo'ljal soni, ya'ni mo'ljalga olish soni Patriotda 8 ta nishon, S-400da 160 ta nishon. Shuncha S-400 bu yerda albatta S-400 mana o'zi ko'rsatyapti-ku. Lekin bitta nimasini aytish kerak, Patriotlar boshqa aviatsiya nimalari bilan mustahkamlanadi ular. Ular qo'shimcha kompleks ekradi. Qo'shimcha, mana Shuhrat aka aytib o'tgandilar-ku, bular boshqa operativ nimalar bilan himoyalanadi, mustahkamlanadi. S-400 esa yakka bo'lib qoladi. Ko'pincha yakka jangchi sifatida e'tirof etiladi. Aytadi, yolg'iz bo'ri deydi. Albatta, yolg'iz bo'ri shunday. Ukrainadagi muvaffaqiyatsizliklar Rossiyaning harbiy texnikalarini maqtanilgan darajada emasligini go'yo isbotlayotganday. Agar bular shunchalik zo'r bo'lsa, u allaqachon Ukrainani yo'q qilib yuborish kerak edi. Bu esa qurol-yarog' bozorida qarang, eng yomon nimasi, Rossiya uchun eng yomon tarafi Rossiya qurol-yarog' bozorida o'z pozitsiyasini yo'qotishi eng katta nima. U urushdaku, yutasanmi, yutqasanmi, u nima? U bu yerda iqtisodiy masala bor, Hayratxo'ja.
Rossiya bu raketalarni sotib katta foyda olishi mumkin-ku. Qurol bozori jiddiy bozor. Jiddiy bozor-ku. Ha, mana bu urushdagi ahvol, Ukrainadagi muvaffaqiyatsizliklar Rossiyani xalqaro bozordan juda ham nufuzi tushib ketishga olib kelyapti. U bozorlarni yo'qotyapti Rossiya. Urushda mayli yutqizsa yutqizmasa u boshqa gapida, agar bozor olib tursa uni qurol. Ha, bozorda u nufuzini yo'qotyapti-ku. Ya'ni qurollarning real holati ko'rinib qoldi. Real holati ko'rinib qoldi-da. Nima uchun buni aytyapman? Chunki bu statistik ma'lumotlar, mana Shuhrat aka har doim aytadilar, biz osmondan olmaymiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda Rossiya 2-chi o'rindan 3-chi o'ringa tushib ketdi qurol savdosi bo'yicha. 1-chi o'rinda AQSh o'sha o'zini doimiy pozitsiyasini saqlab qoldi. 2-ga kim chiqdi deb o'ylaysiz? Xitoy emas, Fransiya. Napoleon chiqdi. Fransiya hozir 2-chi o'rinda dunyoga qurol sotish bo'yicha. 2. Meni eng qiziqtirgani 4-chi o'rinda Italiya. Iqtisodija gullab yashnamayotdi-ku uni. Yo, Italiya qudratli nimaga ega. Uni nimasi deyarli Fransiya bilan teng. Italiyaning iqtisodi. Eng hayratlanarlisi Italiya mana shu qurol savdosida 4-chi o'rin. Xitoy 5-da ekan. Shunday. Italiya Xitoydan oldin, eng qizig'i, qarang. Kundan keyin Yaponiya, Turkiyalar qayerda? Albatta, undan keyin Germaniya va boshqa davlatlar. 6-da Germaniya. Baribir o'sha Yevropa davlatlarida qarang, hali ham o'sha qurol-yarog' sotishda bular texnologik jihatdan AQShdan sal orqaroq. Tariga shuning uchun aytamiz, ilm-fan, sanoatlashish, aniq fanlar bu juda ham muhim. Albatta. Bu juda ham muhim. Masalan, shu katta-katta ishlar qilmaydi, shu bitta zavodda bitta qurol chiqarib qo'ya. Ish quroling soz bo'lsa, nima deydi? Mashaqqating oz bo'ladi-da. Urushda ham shundayda. Kimni quroli zo'r bo'lsa. Ming afsus, bu urushlar tugamayapti. Albatta, tugamaydi-da, bu bular sotaversa ishlab chiqar. Haqiqatda buncha qurol qayergadir ketadi. Ha, menimcha shu urushlarning orqasida mana shu korporatsiyalar ham bormi deb o'ylab qolaman ba'zan. Nimaga bo'lmasligi mumkin? Har yili sotish kerak ular mahsulotini nimaga ishlab chiqaradi? Bu shuncha qurol qayerda turadi? Buyurtma ular ololmaydi-ku. Ular shuni orqasidan boy bo'lyapti-ku. Va ular soliq to'layapti o'sha davlatlar ham. Tagida shu davlat ko'pincha mana o'zim ham o'zimga o'zim qarshi gapirib qo'yaman. Ya'ni orqasida paloncha davlat turibdi desa yo'q deyman-da ko'pincha, lekin buni o'ylab qarasak, rostdan ham shu davlatlar buyurtma beradi-ku bu qurollarga. Shunday. Ming afsus. Shu ko'ryapsizmi? Endi Rossiya mana shu 3-chi o'ringa tushib ketishi albatta o'z so'zini aytdi. Ya'ni Estorius Rossiyaning o'sha jahon bozoridagi eng ko'rsatadigan quroli edi-ku. Haligi prilavkaga eng zo'r mahsulotni qo'yib qo'yishadi-ku, bunda ko'rsatish uchun. Estorius Rossiyani eng taklif qiladigan quroli edi-ku xalqaro bozorda. Shunday. Ya'ni qurol bozorida. Ammo mana shu taklif endi ko'ryapsizmi, uncha-muncha davlat bu taklifni endi olmayapti. Ya taklif bermayapti sotib olish uchun. Buyurtma bermayapti. Biroq o'sha Ukrainada AQShning o'sha Atakamslari, ya'ni Atakams degan nimalari keldi-ku Ukrainaga. Atakamslari bir necha pozitsiyalarda Estoriusni orqada qoldirganligi bu mana shunga sabab bo'lyapti. Atakams ularga jiddiy zarba berdi Estoriuslarga. Hatto Xitoy ham Estoriusni xarakteristikasi to'g'ri kelmasligini tan oldi, ko'ryapsizmi? Demak, boyagi qog'ozda berilgan xarakteristika nimaga to'g'ri kelmayapti. Biz Shuhratkaga buni aytmang, buni aytmang deymiz. Xitoy tan olgan. Xitoy tan olyapti ekan. Ya, bu bular ruslar aytganda emas ekan-ku buni xarakteristikasi. Jiddiy kamchiliklar sezilyapti ekan-da buni ichida. Hammasi iqtisodga borib taqaladi. Endi to'g'ri, balki bitta ikkitasini bir jiddiy yasash mumkin-da, to'liq. Qolgani bir nima deydi, detallarda balki urib qoladimi. Endi men to'g'ri to'liq bilmayman u narsalarni. Masalan, biz hozir nimani ko'ryapmiz? Urush ketayotgan vaqtda Rossiya armiyasidagi korrupsiyani ixtiyoriga. Bu nima degani bu? U davlating urushyapti. Mana hozir endi vaziri ham almashtirildi, o'rinbosarlari ham hammasi ketayotibdi-ku. Korrupsiya. Bu urush ketayotgan vaqtda. Endi qarang, urushayotgan vaqtda resurslardan urib qolayotganlar tinch davrda buni boyagi Estoriusdan nimadir olib qo'yolmaydi o'ylaysizmi? Shunday. Bemalol, bemalol. Endi Xitoy o'zi ham ko'rgan emas. O'zida ham boygali raketalarining ichida yoqilg'in o'rniga suv chiqib, shunday. Ularda ham rasa boshlandi-yu. Masalan, Vladimir Vladimirovich Putin Hindiston bilan qarang, bu bir necha yil oldin 5 milliard dollarlik kontrakt tuzgan. Estoniya yetkazib berish bo'yicha 5 milliard dollar. U hazil ekan pul emas. Rossiya uchun ham.
Hindiston 11 ta divizion, ya'ni S-400 divizionini buyurtma bergan. Shu asosiy bularni savdo sherigi Hindiston edi. Rossiyaning qurollarini asosan Hindiston sotib olardi. 11 ta divizion buyurtma qilgan va 2024-yilgacha mana shu buyurtmani to'liq ta'minlab berish kerak edi. Rossiya Hindistonga 11 ta divizionni yetkazib berish kerak edi shartnoma bo'yicha. Ammo Rossiya bu buyurtmani bajara olmadi. Ya'ni 11 tani o'rniga faqat 3 ta divizionni yetkazib bergan xolos. Bu menimcha Ukraina urushida o'ziga ham kerak bo'lib qoldi. Aynan, o'ziga ham kerak bo'lib qoldi va qolgan 8 tasini Hindistonga nima deb bahona qilyapti? Yana 2 yil muddat beringlar. 2026 yil oxirigacha yetkazamiz deb va'da beryapti. Buyurtma berilgan. Bu jiddiy ana bo'ladi-ku axir bozorda. Mana bozorda kelishyapsizmi? U sizga va'da bergan savdogar yana vaqtni cho'zishini aytayapti. Ya'ni siz 2 kun so'ramayapsiz-da. 2 yil. 2026 yil. Bu ham jiddiy ta'sir qiladi jahon bozorida va endi Hindiston o'zini fikrini o'zgartirishi mumkin. U endi ruslarni S-400ni emas, balki Amerikani Atakamsini olar endi, Patriotini olar. Ko'ryapsizmi? O'zi aslida mana shunaqa urushlarni boshlamas kerak ekan. Yo'q, o'z urushmaslik kerak. Urush seni basharang hamma narsaga zarar. Hamma narsangni ochib beradi. Ham basharangni shunday ochib tashlaydi. O'zi aytamiz-ku, bu Shuhratkiga bu savolni bugun beramiz, Nurbek. Ya'ni G'arb Rossiyadan qo'rqmay qo'ydi-da, mana eng mana bu urushning, Ukraina-Rossiya urushining, ya'ni Rossiya-Ukraina urushining albatta bu yerda qancha insonlar halok bo'ldi. Bu hammasi fojia. Siyosiy jihatdan eng katta Rossiya uchun minuslardan biri ixtiyoriki, G'arb undan qo'rqmay qo'ydi. Avval Rossiyadan qo'rqardi. Rossiya jiddiy kuch sifatida maydonda turardi va umuman ikkinchi armiya hisoblanib jiddiy kuch sifatida maydonda turardi. Hali bir o'rtacha yoki kichikroq davlatlar agar Amerika, G'arb, Yevropa qandaydir bosim qilsa, biroz Rossiyaga suyanardi. Hozir endi Rossiyaning o'zi holati qanday bo'lib qoldi? Mana eng yomon narsa mana shuni afsonani afsonaga chiqarib yubordi xullas Rossiyaning eng katta ikkinchi kuchligini. Shunday. Yana eng qizig'i hali u G'arbni u eng yangi qurollar ishlatilmayapti-ku bu yerda. U Atakamslarga 30 yildan oshgan-ku ishlab chiqarilgani. Shu bilan agar urib olinadigan bo'lsa, bu haqiqatan ham bu eng texnologik yangi qurol emas ekanda bunda. Endi to'g'ri S-400 o'zi yangi emas. Endi mayli mana S-500 ga kelaylik. S-500 ni endi xarakteristikasi umuman fantastika. S-500 ni eng yangi o'sha raketa tizimi, ya'ni Zenit raketa kompleksi deb atashadi. S-500 Prometey 55R6M, Triumphator M deb ataladi S-500. Rossiyaning Zenit raketa kompleksi, bu ham Almaz Antey aksionerlik jamiyati tomonidan ishlab chiqariladi. Bu raketa ballistik va aerodinamik nishonlarni yo'q qilish uchun mo'ljallangan. Zenit raketa sistemalarining eng yangi avlodi hisoblanadi. Birinchi ekzemplyarining bahosi 600 million dollardan oshiq turgan. Hisob baholangan, mana shu S-500. S-500 larini harbiy transport samolyoti bortida yoki g'ildirakli shassi yordamida qisqa vaqt ichida mamlakatning yoki boshqa biror bir hududga osonlik bilan yetkazib olib borish ham mumkin. Va istalgan joyda raketa mudofasini kuchaytirib yuborishi mumkin. Mobil o'sha nima deydi? Zenit raketa kompleks kuchlarining mobil S-500 Prometey raketasi va kosmik apparatlarni yer orbitasida gipertovush bilan uchuvchi raketalarni ham urib tushirishga mo'ljallangan. Gipertovush bilan kelayotgan raketalarni urishga mo'ljallangan mana shu S-500lar. Ehtimol shaxta konlarida ham joylashtiriladi. Ko'rsatadi kurslar shaxtadan chiqib S-500 uchadi. S-500 raketaga qarshi mudofa eshalonlaridan biriga aylangan. Ya'ni S-500 istalgan stansiyadan o'ziga nishonga olingan raketa xavfidan ham ogoh bo'la oladi. Agar bunga qarshi raketa otsa, bu o'zi ogoh oladi. O'zidan ogoh oluvchi tizimga ega. U S-400 va S-300lar bilan bir qatorda avtonom holda ham ishlayveradi. Yenisey nomli radar ushlovchi, ya'ni perexvatchik radiolokatsion tizim bilan mustahkamlangan va u S-400 dan ancha mukammal, albatta ancha mukammal. Yenisey masalan 2000 km uzoqlikdagi nishonlarni ham aniqlay oladi.
S-500 kompleksining asosiy vazifasi o'rta masofali ballistik raketalarning jangovar texnikasi bilan kurashish uchun mo'ljallangan. Uning uchish masofasi 3,5 ming kilometrgacha bo'lgan uchuvchisiz apparatlarni ham mustaqil ravishda tuta olish imkoniga ega. Va agar kerak bo'lsa, qittalararo ballistik raketalar trayektoriyasining oxirgi qismida va ma'lum bir chegaralar ichida ham o'rtacha hududda, ya'ni o'rtacha qismida perixvat, ya'ni ushlay olish qobiliyatiga ega. Ayrim hududlar, ya'ni yirik shaharlar, sanoat obyektlari va ustuvor strategik maqsadlar ushbu qirg'in qurolidan, ya'ni S-500 mana shu raketalarga qarshi, ya'ni qirg'in qurollarga qarshi S-500 himoyalaydi deb qat'iy ishoniladi. Ya'ni bu S-500 o'sha dushmanni, potensial raqibning turli xil ballistik raketalari va qanotli raketalaridan albatta himoyalay oladi. Shuningdek, S-500 an'anaviy baland va gipertovushli raketalarni, gipertovushli hujumkor samolyotlar va orbital platformalardan uchirilgan past orbitali sun'iy yo'ldoshlar va kosmik qurollarini yo'q qilish vazifalarini ham bajarishi mo'ljallangan. 600 km masofaga ega raketalarga qarshi mudofa tizimiga ega. Ya'ni sekundiga 7 km tezlikda uchadigan 10 ta vositachini bir varakayiga uchira oladi. 7 sekund uchadi sekundiga. Shuningdek, gipertovushli qanotli raketa kallaklarini uradi. Ishlab chiqarilayotgan S-500 tizimi o'rta masofali raketalarni, operativ va taktik raketalarni ham yo'q qila oladi. Shuningdek, yaqin kosmosdagi raketalarni urib tushiradi, tasavvur qiling. Kosmosdagi raketalarni ham urib tushiradi. Stratosferaga chiqadi. Va shu tariqa strategik raketalarga qarshi mudofa elementlarini ham olib o'zida olib yuradi. Bu haqda albatta Rus qo'mondonligi bayonotlarida berilgan. Endi buni qanday kuchga ega ekanligini hali menimcha janglarda hech kim hali ko'rmadi. Ya'ni S-500 hali ishlamagan. Hali uni menimcha jangovar nimasini ko'rmadik. Ukrainada menimcha bu masala hali. Ya'ni Ukrainalar ishlab kirilmasa kerak-ku. Lekin F-16lar agar Rossiya tarafga o'tadigan bo'lsa, buni menimcha ishlatish kerak. Chunki bu hatto kosmosdagi sun'iy yo'ldoshlarni urib tushirishga mo'ljallangan S-500. Shunga qaraganda, demak, shunaqa qobiliyatga ega. Masalan, o'sha havo mudofa qo'shinlari general-leytenanti Sergey Razigrov aytishicha, Rossiya havo kuchlari safida hali S-300lar ko'p va ular tezlik jihatdan operativ taktik raketalarni yo'q qilishga ham qodir emas. S-500lar hozircha kam. Ular, ya'ni S-500 strategik raketalarga qarshi mudofa elementlarini tashkil qilsa-da, hali qurollanishda bu raketalar bilan to'liq qurollana olmaydi. Bu oz hali. Nihoyatda oz. Bo'lsa balki bir necha 10 donadir, balki undan ham kamdir. Boya aytib o'tdim, Rossiya o'sha havo kuchlarini asosiy nimasini hali ham S-300 va S-400lar tashkil qiladi. Umuman olganda 2020-yilning 17-sentyabrida o'sha Sergey Chemezovning ommaviy axborot vositalariga bergan intervyusida S-500larning seriyali ishlab chiqarilishi boshlanganligini aytgan edi. Ya'ni 2020-yilda. Ammo shu yilning 27-noyabr kuni harbiy kosmik kuchlar qo'mondoni o'rinbosari general-leytenant Andrey Yudin mobil sistemani 2021-yildagina to'liq ishga tushishini aytadi. Ya'ni Chemezovni aytganiday o'sha yili ishga tushmadi va 2021-yil ishga tushishi aytildi. S-500 Prometheus'ning birinchi kompleksi, ya'ni birinchi brigada kompleksi havo kosmik kuchlari ixtiyoriga 2021-yilning oktyabr oyida kelib tushgan. Ya'ni faqat Moskva, ya'ni Rossiyaning markaziy qismlarini yopadi. S-500 hozircha o'sha Moskva, menimcha Peterburg kabi yirik o'sha asosiy Yevropa qismidagi markazlarni yopadi. Hali bu Rossiyaning katta qismiga bu tarqatilmagan, yo'q hali. 2021-yilning 25-mayida Rossiya prezidenti Putin bayonot bergan edi. Rossiya Federatsiyasining havo kosmik kuchlari 70% S-400lar bilan almashtirib bo'lindi va endigi navbatdagi ustuvor vazifa sinovdan juda yaxshi o'tgan S-500lar bilan
ta'minlash dolzarb vazifa sifatida turganligini Putin aytgan edi 2021 yil. 2022 yilning 25-aprelida Almaz Antey konserni bosh direktori Yan Novikov S-500 larni seriyali ishlab chiqarish boshlanganligini tasdiqlagan. Almaz Antey'ning bosh direktori allaqachon bu raketalarni ishlab chiqarishi boshlanganligini aytgan. Asosiy xulosalar mana shunda, G'ayrat Xo'ja, raketalar albatta kuchli, qog'ozda ham kuchli. Ya endi janglarda ham baribir bu kuchini, o'zini kuchini ko'rsatyapti, chunki endi defektlar bo'ladi-da. Masalan, mana televizor ishlab chiqaryapmiz, uning ichida braklar ham bo'lib qolishi mumkin-ku. Balki Ukrainaga shunaqa braklari to'g'ri kelib qolganmi? Bilmaymiz-ku. Mana patriotlar ham Iroqda dastlabki birinchi Iroq urushida Burya pustinyada, o'sha boronda patriotlar ham u yerda o'zini yaxshi ko'rsata olmadi-ku. Ammo keyingi 2000 keyingi urushda Iroqda yaxshi ko'rsatdi o'zini. Sizni aytsam, o'qitorlarga ko'rsata olmasa ham yaxshi edi. Ha, umuman ko'rsatmadi. Afsuski, yaqin sharqda ko'rsatyapti ular kuchini. Ming afsus, yaqin sharq mana shunday poligon bo'lib qoldi. Mening yodimda 2013-yilmi, boyiga Rossiya kinjal bilan urganmidi Suriyadagi nishonlarni Kaspiydan turib. Hozir yo, mana kinjal bo'lsa kerak, Kaspiy dengizidagi kemalardan, harbiy kemalardan turib Suriyadagi nishonni urgan. Aynen. Va bu bilan maqtangan Rossiya. Mana biz mana ma'mun bilan uryapmiz degan va qaysidir intervyularda bilmasdan Rossiya rahbariyati o'zi ham gapirib yuborgan, hali qaysidir qurollarni sinab ko'rgan. Va O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyev shu aytgan. Boshqa bir intervyuda endi shu Rossiya prezidenti yo'q joyda qurollar bilan maqtanaverish yaxshilikka olib kelmaydi degan ma'noda. Ya'ni u joyini urdim, bu joyini urdim maqtanadigan zamon emas hozir deb. Yo 2013 va 2015 yilda mana shunday aytgan edi. Bu o'sha mana Suriya ming afsus turli davlatlar o'z qurollarini sinab ko'radigan poligonga aylanib qoldi. Shunday. O'z vaqtida Afg'oniston shunday bo'lgan edi, keyin mana Suriya bo'ldi. Endi Ukraina hududi ham biroz shunday bo'ldi. Albatta, albatta. Bu Yevropa ali sharqqa qilgan zulmlariga o'ziga ham qaytdimi deymanda. Endi ming afsus bu yerda o'sha begunoh insonlarning halok bo'lishi. O'zi Rossiya mana o'zining raketalarini asosan Suriyada sinab ko'rdi-da. Ha, juda. Mana shu Iskandarni masalan birinchi marta Suriyada sinab ko'rdi. Juda ham katta pullar ketdi mana Rossiya. Ha, kalibr. Rahmat, hurmatli muxlis, yozdilar. Uzr, ixtiyoriga gapisib bo'ldim. Kalibr bilan urganida shu Kaspiy dengizidan turib. Uzr, gapisib bo'ldim. Shu Suriyada sinab ko'rdiyotgan. Suriyada sinab ko'rgan, masalan o'sha haqiqiy jangovar sharoitda sinab ko'rish imkoniyati afsuski Suriyada. Mana shu narsani gapirib yuborishganda ixtiyoriga mana yodimda, ya'ni o'sha biz uni jangovar vaziyatda sinab ko'rdik deb, uyatsiz bu odamlarni ustiga tashlayapsan bu bombalaringni. Suriyada. Hozir mana Suriyani ko'rib bo'lmaydigan holatga keltirib qo'yishdi-ku. Ming afsuski, yana bularning konsepsiyasida o'sha nishonni aniq ololmasa-da unga yadroviy o'sha kallakni joylash kerak degan bir nimasi bor-da. Mayli nishonga aniq tushmasin, lekin yadro bu ketdi, oladi. 100 km tushmasa oladi-da. Tekislab tashlaydi. Qarang, aniq mo'ljallarga olmasa ham shu yadroviy nimani joylaydi, otadi. Ming afsus, hurmatli muxlislar, shuncha aytamiz, o'sha vatan mustaqilligi, vatan xavfsizligi, suvereniteti bu juda ham muhim masala. Ya'ni faoliyat davomida va boshqa masalalarda davlat suverenitetiga zarracha ziyon yetmasligi kerak. Bu konstruksiya juda ham muhim. Mana Suriya, Liviya davlatchiligini yo'qotib nima topdi? Tinchlik bo'ldimi? Yo'q, albatta. Umuman davlatchiligini yo'qotib qo'ydi. Tinchlik u yerda tursa, hozir u yerda kim tinchlik o'rnatadi degan savol bor. To'g'ri, hozir Turkiya, uzr, Suriya hukumati bilan hamma munosabatlarni qaytadan tiklayapti. Turkiya ham tiklar ekan, Arab davlatlar ligasi tikladi, lekin parchalanib ketgan davlat u yerda hozir yarmida boshqa bir xo'jayin. Amerika, Rossiya, Eron istagan vaqtda kirib chiqib yuribdi bu yerda. Turkiya yoki mana Liviya. Juda ham yomon o'ylab qolasam, hali o'sha yerning odamlari shu darajada soddamikan deb o'ylab qolasan, ixtiyoriga, ya'ni nimalargadir ishonib mana arab bahori deb ishonib bu arab qishiga aylandi hammasi. Shunday. Qishi ham eng hali anava sovuq bo'ladigan qish bor-ku, mana shunday butun davlatlar bo'lmasa dengizga chiqqan mamlakatlari. Ya endi o'sha yerning xalqlari masalan nimani xohlayapti? Shuni bir analiz qilish kerak-da g'arb katta mamlakatlar ham. Balki ular o'sha yerda avtokratik davlatni xohlayotgandir. Nima qilasa unga tegirib yashayversin.
o'ziga o'zlariga bog'liq, u davlatni o'zgartiradimi, o'zgartirmaydimi? Albatta. Ya'ni u o'zlaridagi standartni qo'llash, albatta biz barcha joyda demokratiya bo'lish kerak deymiz. Bunga savol yo'q. Bu ya'ni demokratiya nima degani? Bu inson huquqlari ta'minlangan, so'z erkinligi ta'minlangan, ommaviy axborot vositalari erkinligi ta'minlangan. Mana shunday davlat. Lekin bu kimnidir andozasi bo'yicha bo'lish kerak desa, bu noto'g'ri. Har bir xalq o'zi hal qilish kerakda qanday yashash kerakligini. U birovni aralashuvi bilan nima bo'ldi mana? Bo'lmaydi. Ertaga xalqni katta qismi balki xohlamayotgandir. Mana Amerika o'sha Afg'onistonga kirdi, Iroqqa kirdi. Nima bo'ldi? O'zlari ham tan oldi-ku. Demak, bularga bo'lmaydi ekan. Demokratiya bularga kerak emas. Bekor biz xato qildik dedi. O'zi ixtiyoriyki mana shu siyosatshunoslar endi buni juda ko'pchilik tan olmaydi. Ya'ni hamma uchun bir xil bo'laveradi deyshadi. Aslida mana shunday agrar nazariya, agrar emas, Nurbek, suv bo'yicha nimadirdi? Irrigatsion nazariya deydi. Mana shunday masalalar borki, odamlarni qayerda yashashiga qarab, qayerda tug'ilib o'sganiga qarab ulardagi jamiyatdagi munosabatlar ham bir-biridan farq qilishi mumkin va bu tabiiy ekan. Deylik, masalan, Yevropadagilarga nimadir yoqadi. Afrikadagilarga boshqa narsa yoqishi mumkin, Osiyodagilarga boshqa narsa. Lekin umuman mana shu hozir o'zi ko'rsatdimmi boshqa narsa to'g'risida, lekin siz mana Suriyada sinab ko'rdi, Iroqda patriot birinchi ish bermadi, keyin ish berdi deganingizdek odamga juda g'alati bo'lar ekanda, ya'ni Iroqda patriot ish berdi degani bu iroqliklarni boshiga balo bo'ldi degandi. Chunki Surbek uzr, Suriyada demoqchi edim. Nurbek, siz Iroqdagi halok bo'lganlar sonini qarang. Mana shu Amerikaning 2003-yildan kirishidan boshlab millionga yaqin raqam to'g'risida gap bor edi. Qarang, Iroqda halok bo'lganlar. Shuning ichida patriotlarning ham hissasi bo'ladi. Ya'ni Iroq aholisi millionga yaqini dahshat. Afsuski mana o'sha Ukrainada ham mana shu Rossiya qurolli kuchlari o'zining raketalarini qarang, nishonlar samara beravermagach, ya'ni harbiy nishonlarga urdi-ku Ukrainani, lekin ko'pincha ular urib olingani uchun keyin infratuzilma va aholini ustiga otishni boshladi. Bu nima degan gap endi? Bu dahshat. Bu dahshat-ku. Buni yana taol yozyapti. O'ylab ko'ring, otadi boyagi harbiy obyektni urmoqchi-da, masalan, yoki Ukrainani bir armiyasi dislokatsiya qilgan joyga otdi. Ko'proq odamni, ko'proq askarni o'ldirish uchun. Ammo uni urib olishdi. Keyin bular himoyasizroq joyga otadi-da, shaharga otadi. Ko'ryapsizmi? U himoyalangan joyga otish endi raketa isrof bo'lmasin deb aholini ustiga tashlash. Bu siz bilan Yaponiyadagi yadro bombasi tashlanishida o'sha yerdagi ekspertlarni fikrini eslang ixtiyoriga. Ya'ni mahalliy aholi jabr ko'rmasin deyilganda, yo'q, yo'q, bo'lmasa yaponlar ishonmaydi degan ekspertlar. Uyatsiz behayolar, u aholi ham jabr ko'rsagina bular tushunadi deb shaharni ustiga tashlagan. Qarang. Haqiqatan u uzoqqa bormaylik mana shu mana hozirgi bo'layotgan voqealar. Tasavvur qiling, o'sha 8-aprelda birinchi zarba bo'lgan ekan raketa bilan. Kramatorskda temir yo'l stansiyasiga. Точка U Rossiyaning ballistik raketasi bilan. 63 kishi o'lgan birdaniga va 150 kishi yaralangan. Temir yo'l stansiyasiga motasi. Mana Isroilchi G'azoda. Isroilchi G'azoda. Yuzlab odamlarni bir deganda o'ldiryapti. Albatta. Mana yaqinda mana bugungi chiqayotgan xabar, bir oilaning 16 nafar a'zosi o'libdi ixtiyoriga. Shunday. Mana boya Farhodiga aytdilar, tug'ruqxonaga zarba berdi. Nima degani bu? Qanchalik bu vahshiylik bu? Ya'ni buni o'zi ham vijdoni qabul qiladi. Keyin yana bir narsa aytdilar Farhod aka. Yodingizda bo'lsa, avvalgi urushlarda odamlar ko'pincha yuzma-yuz kelganda, aytadiku, raqibingni, dushmaningni ko'ziga qarab urushgansan. Va agar o'lsa ham seni ko'zingni oldi deb o'lganda, hozir bu raketani otib yuboradi. Farqi yo'q. Farqi yo'q, nima bo'layotganini bilmaydi. Qancha ekan Nurbek? 1 milliondan ziyod. Milliondan ziyod. Milliondan ziyod Iroq aholisi, qarang. Endi ularni nimasini ko'ring. 5 million. Yo'q, raqiblarni nimasini ko'ring. Amerikadan nechidir 1000 bo'lsa kerak. 1000 ham emas. 1000 ham emasdir. Afg'onistonda bir 4.5 mingmi, 5 mingga yaqin askar. Endi uzoqdan o'tgandan keyin ming afsuski, mana o'sha mana Isroil bilan Falastin urushda ham hozir Isroildan bo'lsa juda kam 1000-2000 ga bo'lmadi-yu. Yo, endi boshidagilar bilan 1000 dan oshdi deng. Bechora Falastin 40 000 dan oshdi. 40 bu 40 000 dan oshgan o'lgani 90 000 dan oshiq yarador, mayib, majruh.
ixtiyor ekan. Xudo biladi ularni qanchasi yana hali hayot. Shunday. Bu holat, ya'ni bu ahvoli bilan juda yomon holat. Shuning uchun rivojlanish kerak. Bu katta bir haligi sportsmen bilan bir kichkina go'dakni urganday gapdi. Shunday bo'lyapti. Juda yomonda. Va ming afsus, dunyo va BMT tomoshabin bo'lib turdi. Shuning uchun o'zi mana o'shancha davlatlar o'zini kuchiga ishonish kerak. Hech kim yordamga kelmaydi. Faqat o'zingni kuchingga ishonish, shunday qudratli bo'l, ilm fanni rivojlantir. Ali odamlarda bo'ladiku, ali bir pessimistik fikrlash, bizda endi kecha qoldik, yo bizda bo'lmaydi. Unaqasi bo'lmaydi. Masalan, Turkiya ko'rsatdi. Ha, bayraktarlar bilan. Bayraktarlar bilan butun g'arb yig'ilib o'tiribdi-ku, endi qachon o'tkazib yubordik Turkiyani deb. Qarang, Kanada unga boyiga ali nimadir glass deyiladi. O'sha dronlarni ko'rish moslamalarini sotar ekan-da, berar ekan. Turkiya uni ham o'zi ishlab chiqarish hozir o'rganmagan. Ular hozir hayron, qachon o'tkazib yubordik Turkiyani deyapti. U hatto o'sha bayra saljuk bayraktarini o'qitganligini ham o'zi hafsalasi bir bo'lganku, masalan, tushunsangiz, universitetda Amerikada o'qib kelib, bekor o'qitibmiz o'zi bularni. Qarang, bekor o'qitibmiz. Hatto shu darajaga bor. Bularni o'qitmaslik ham kerak ekan degan. Bu shavinizmda naqiqat. Ochiq-oydin. Bu bular endi uyalmayapti. Endi mayli o'qitmasa, o'qitmasin, biz shuning uchun o'zimizni mana ilm fanni rivojlantirishimiz kerak-da. Albatta. İlim, özümüzdü. İlim, ilim. Hozir ilim olish mumkin. Shug'ullanish kerak. Bu yo'lda to'xtamaslik kerak. Demak, mana shu raketalar bilan ham kerak bo'lsa qurollanishimiz kerak. Zamonaviy eng zo'rlari bilan. Albatta. Chunki dunyoni ko'rib turibmiz. Mayli, S-turizmni ham olib ko'rish kerak yoki Amerikanikini ham bir olib ko'rish kerakmi? Ozarbayjon bunda zo'r yo'l tutadi. Ha, ikkalasini ham olib. Hammasini. Rossiyadan ham oladi, Xitoydan ham, NATO'dan ham oladi. Va qaysi bir zo'r bo'lsa shuni ishlatadi. Albatta. Va bemalol o'tiraveradi. Hamma o'ylaganda Ozarbayjon Turkiyaga muti bo'lib qoladi-sa, yo'q. Albatta. Puli bor, nefti bor. Shunday. Ajab. Ixtiyoriga sekotdan rahmat. Kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling. Xayr.